Assalomu alaykum. Bugundan Flutter'ni o'rganishni boshlaymiz. Birinchi qiladigan ishimiz flutter.dev saytiga kirish bo'ladi. Bu yerda ishni nimadan boshlash kerakligi ko'rsatib o'tilgan. Demak, get started deb bosamiz. Bizda Windows bosamiz. Birinchi bu yerda ko'rsatilyapti, sistemaga qo'yilgan talablar, ya'ni kamida Windows 7 bo'lishi kerak. Diskda kamida mana shu hajmdagi joy bo'sh joy bo'lishi kerak. Undan so'ng bu PowerShell, demak Windows 10 da o'zi ustanovka qilingan bo'ladi deyapti. Biz hozir faqat Gitni ustanovka qilsak bo'ldi. Menda Windows 64 bitli. Demak 64 bitli Gitni ko'chirib olamiz. Demak ko'chirish boshlandi. Ungacha bu yerda eng kerakli bo'ladigan fayllardan biri Flutter SDK'ni ko'chirib olishimiz kerak. Flutter SDK ko'chirishni boshladi. 595 MB ekan. Davom etamiz. Flutterni ko'chirib oldik. Bu yerda Flutter bilan Gitni ko'chirib oldik. Endi o'rnatamiz. Birinchi Gitni o'rnatamiz. Bu yerda e'tibor qaratish kerak bo'lgan narsa yo'q, ham shunchaki Next ni bosib ketaveramiz. Va ustanovka boshlandi. Bu ustanovka bo'lib turguncha, demak Flutterni arxivdan chiqaramiz. Arxivdan chiqarilyapti. Demak, Flutterni o'zida bizga aytilyapti, arxivdan chiqarilgandan keyin C diskda source Flutter papkasiga joylashtirish maslahat beriladi deyapti. Misol uchun program filesga joylashtirish kerak emas deb aytilyapti. Don't install Flutter in. Men bunga joylashtirish mumkin emas, chunki bu faylda hamma userda ham access bo'lmasligi mumkin, ya'ni ishlata olmasligi mumkin. Demak, buni olamizda. Bu yerda source degan papka ochamiz. Ichiga Flutterni o'tkazamiz. Bu o'tib tursin. Ungacha bu yerda davom etamiz. Mana bunga bog'liq bo'lgan narsa bor ekan. Bu o'tib bo'lgandan keyin 3 minut ko'rsatyapti. Bu yerga source'ni ichiga ko'chirib o'tkazdik Flutter'da. Bu source flat, mana bu to'g'ridan to'g'ri joylashgani yaxshiroq. Shuning uchun buni ichidan olamizda bu yoqqa o'tkazamiz. Va buni o'zini o'chirib tashlaymiz. Demak, bizda source ichiga kirsak Flutter. Bu yerda Flutter Console bor, ishlatib ko'ramiz. Flutter version ko'rsak, bizdagi Flutter versiyasini chiqaradi.
ko'rsatyapti. 1.17.5 versiyasi ekan, stable version. Lekin bu yerda yana bir qiladigan ishimiz bor. Hozir bizda Flutter komandasini Windows tanimaydi. Ya'ni Windows'da terib ko'radigan bo'lsak, Windows'ni CMD'sida bu yerda Flutter is not recognized deb yozadi. Ya'ni Flutter'ni tanımaydı Windows. Bunu doğrulaş için ne yapalımız? Windows'da Windows S masamız yani kadırış. Demek env de yazalımız. Şimdi İngiliz dilde çıkı yaptı. Kimde eğer Rusça boladigen olsa Windows'ı bunu ben bunu kapı açı basayım boladı. My computer voice was ekranımız. Chap tomonda eng pastki yozuvga bosamiz va mana bu yerdan variables ochamiz va mana shu Qiladigan ishimiz ochiladi. pezni edit qilamiz va bu yerga yangi pez qo'shamiz. Flutter'ni yo'lini ko'rsatishimiz kerak. Flutter'ni ichida bin degan papka bor. Mana bu. Mana shuni o'zini kopya qilib olamiz. Kopya qilib oldim va bu yerga qo'shamiz. OK'ni bosamiz. OK. Endi CMD'de Flutter'ını yazıp görüyoruz. Bana korup durup biz Flutter'ını Windows tane yaptı. Paske düşerdiğim bu Android Studio'nu oynatışını soru yaptı. Android Studio'ya gotamız. Bir yerde Android Studio'nu koçur bulamız. Windows 3 64 bitli. 871 MB iken. Ben boşlandı. Koçur buluş. Şu payet bir nasıl ayıp geçişim gerek. Ama bu Flutter dev site'de biz de birden doğrudan doğru açtı. Kim daha dur açmaz diye mümkün bu site çünkü bazı providerlarda ben şu Flutter'da resurslar gibi dostup yok numara gelir. Şu narsız halat. Şuna halatta VPN işletiş gerek. En kolay VPN'lerden Windscribe degen VPN var. Ben şu VPN'ni oynatırsa cüda hem kolay işletiş ki. Demek Windscribe.com'a kiramız. Bu yerda ro'yxatdan o'tiladi, get started. Men biz ishlatadiganimiz hozir bu yerda Windows uchun programmasi kerak emas o'zi umuman olganda. Hozir biz qiladigan narsamiz sign up bo'ladi. Sign up qilib ro'yxatdan o'tib, login parol olib ro'yxatdan o'tib olinadi. Undan keyin Chrome'ga extension o'rnatish kerak. Windscribe. Mana shuni qidirsak, demak to'g'ridan to'g'ri Chrome'da o'ziga o'tib VPN'ni o'rnatamiz. VPN o'rnatilyapti, hozir ko'chirib olyapti. Bir milliondan ortiq user bor ekan. O'rnatildi. Extension. Details. Login komuta. Bunun için çıkmayaptı. Çünkü demek ki bu belgeni basıp pin kıp koyuş gereken extension kurmuş için. Gördü birinci ürün etkenden ki username ile pasport terip işletilere yaradı. Ben şunu yok koyup
keyin Flutter'ga kirsa Flutter sayti ishlaydi. Bizning holatda shundoq ham ishlab turibdi. Endi kutadigan narsamiz mana bu Android Studio'ni ko'chirib olishini kutamiz. Android Studio'ni ko'chirib oldik. Endi Android Studio'ni o'rnatamiz. Android Studio'ning ham o'zini SDK'si bor. O'sha SDK'si ham ancha katta hajmda bo'ladi, ya'ni katta trafik talab qiladi. Mana bunga ham e'tibor berish kerak, virtual device ham o'rnatilgan bo'lishi kerak. Ya'ni belgilab ketilgan bo'lishi kerak mana shu yerda. Android Studio o'rnatish boshlandi. Mana Android Studio o'rnatildi. Bu yerda ko'rsatyapti, agar oldin o'rnatilgan bo'lsa, siz sozlamalaringiz bo'lishi mumkin, configlar hozir bizda hech narsa yo'q, oldin ishlatmaganmiz. Okay bo'lsamiz. Ishga tushyapti. Don't send. Bu yerda studioni o'zini sozlamalarini ko'rsatyapti. Custom qilsak standart tursin. Light yoki dark mod tashlasam menga qulay dark mod. Bu yerda yana nima turlar ko'chirmoqchi bo'lyapti SDK uchun. 235 MB emulyator, 51 3 Xullas yana bu yerda 500 MB'ga yaqin yana nimadirlar ko'chirar. SDK dan ko'chirib oladi. Endi yana kutamiz ustanovka bo'lishini. Konfiguratsiyaga kiramiz. Settings'ga kiramiz. Bu yerda extension deb qidiramiz. Yo, extension yoki plugin, bu yerda plugin. Pluginlarga kiramiz. Biz hozir Flutter bilan Dartni pluginni o'rnatishimiz kerak Android Studio'ga. Birinchi Dart o'rnataylik. Installni bosamiz. Restart beramiz. Qaytadan ishga tushyapti. Keyin hozir endi Flutterni o'rnatamiz. Flutterni qidiramiz. Flutterni ham nima deyapti? Rozi bo'ldik. Yana restart qilamiz. Flutter proyekt yaratamiz. Start new Flutter project ni bosamiz. Bu yerda birinchi Flutter application tanlangan bo'lishi kerak. Next ni bosamiz. Va project name'ga, ya'ni proyektimizning nomini Flutter, misol uchun birinchi proyektimiz bo'lgani uchun Flutter Force deb yozamiz. Flutter SDK'ni yo'lini ko'rsatish kerak. Bizda Flutter SDK bor. Source Flutter ko'rsatib qo'ydik. Endi next ni bosamiz. Package name bu narsa har bir application uchun yagona bo'ladi, ya'ni hech qaysi application package name qaytarilmaydi bir-biri bilan. Bu narsa juda muhim hisoblanadi. App programmamizni release qilganimizda, ya'ni internetga chiqarganimizda Play Marketda mana shu bo'yicha joylanadi. Ya'ni yagona package name bo'lishi kerak. Takrorlanmas package name bo'ladi. Bu nimadan tashkil topadi? Mana bu yergacha proyektning nomi, bu yog'i esa
hemen o'zi belgilab qo'yadigan nom bo'lishi mumkin. Xohlagan narsangizni yozsangiz bo'ladi bu yerga. Finishni bosamiz. Bir yerde görüşümüz mümkün. Projektin papkası. İçi de biz asosan işlediğim fall papka bu. Lib soplanadı. Lib'in içinde main.dart file var. Asosi Flutter file'larımız ben şu papkanın içi de duradı. Yeni de kılad gençimiz virtual device'ını işe çürçümüz gerek. Yani bir yerde basalımız Avada Manager'ını. Create virtual device kılamız. Bu yerda telefonla ro'yxati chiqyapti. Demak, pixel 2 tanlangan. Ixtiyoriy boshqasini ham tanlashimiz mumkin. Next ni bosamiz. Bu yerda Android versiyalar ko'rsatilyapti. Android versiya bizda hech qaysi ko'chirib olinmagan hozir. Ko'chirib olamiz. Android 9 dan boshlaylik. 9 ni ko'chirib olamiz. Eng stable version hozir menimcha 9. Menda oldin ko'chirish boshlagandi, to'xtab qolgandi 875 MB bu yerda. Sizda o'sha 875 MB kerak bo'ladi mana shuni ko'chirib olish uchun. Bu yerda nom qo'yildi. Finish bosamiz. Pixel 2 virtual device'imiz ishga tushdi. Play'ni bosamiz. Ishlash uchun hozir bu xatolik chiqdi, lekin e'tibor bermasa ham bo'ladi. Uju device'imiz ishga tushdi. Bu yerda hech qanaqa xatolik yo'q. Endi boshida nimadir yo'lini direction topa olmadi deb chiqdi. Lekin xatolik yo'q bizda hozir. Mana bosadigan bo'lsak, o'sha ishga tushganini ko'rsatyapti. Pastda mana ishga tushirganini ko'rishimiz mumkin. O'zi o'rnatish jarayoni ketyapti. Demak, mana shunaqa xohlagan device'ni o'rnatib, virtual device'ni o'rnatib, proyektimizda mana shunda ishlatib ko'rsak bo'ladi. Yoki realni telefonni ulab, USB orqali telefonda ham programmamizni ishlatsak bo'ladi. Mana emulyatorimizni ishga tushirib oldik. Bu yerda mana bu yerdagi tanlanib turibdi o'sha emulyatorimiz. Endi proyektim yana bir narsa aytib o'tishim kerak. Emulyator ishga yaratilayotganda birinchi mana bu yerda create virtual device qilayotganda o'sha yerda ko'pchilikda xatolik chiqishi mumkin. U xatolik sababi sizda BIOSda virtualizatsiya yoqilmagan degan xatolik chiqishi mumkin. Ya'ni virtual device yaratish imkoni yo'q, sizda BIOSdan o'sha yoqing deb ogohlantiradigan narsa chiqadi. O'shanda men BIOSdan yoqib qo'ydim. Menda ham chiqqandi. Men BIOS rasmiga olgandim. Mana bu yerda Intel Virtual Technology degan narsani enabled qilib qo'yish kerak. Shunda virtual device'ni ishlatsa bo'ladi kompyuterda. Xo'p, demak, proyektimizni ishga tushirib ko'ramiz.
boshlandi. Ozmana proyektimizda ishlash ishga tushirishda xatolik kelib chiqdi. Bu STK bilan bog'liq narsa. Ya'ni STK package'ni license'lari has not been accepted. Ya'ni litsenziyalar, ba'zi bir litsenziyalar qolib ketgan, ko'chirilmay. O'sha uchun bu yerdan tools STK manager'ga kiramiz. STK tools'ga kiramiz. Mana bu editni bosamiz. Va direkt qilaman. Shu yerdan licenses degan papkani tanlashimiz kerak. Ha, undan oldin bir narsani mana bularni o'chirib turaylik. Bo'lmasa hammasini hozir ko'chirib boshlaydi. Juda ko'p vaqt ketib qoladi. Ha, mana buni olsa bo'ladi. Edit, masalan, buni bosamiz va licenses belgilaymiz. Next qilamiz. Mana bu yerda ko'chirib oladigan papkalar chiqyapti. Bu yerda licenses bormi? Mana STK folderda mana shu narsalar ko'chiradi. 495 MB ekan. Endi kutamiz buni ham ko'chirib olsin. Boshida mana shunaqa sal ko'p qiynaydigan joylari bor. Mana shulardan o'tib olsa keyin nariyog'i bir tekis ketadi. Endi menda hozir shunaqa xatolar chiqyapti. Ba'zilarda chiqmasligi mumkin, chunki to'liq ko'chirib olgan bo'lishi mumkin birinchi marta ko'chirganda. Yoki umuman boshqacha xatoliklar ham chiqishi mumkin. Endi vaziyatga qarab ish ko'rish kerak. Agar kimdadir qanaqadir xato chiqsa, kommentlarda yozib qoldirsalar, birga ko'rib chiqamiz o'sha xatolik. Yordamlashishga harakat qilaman. Ana ko'chirib oldi. Ko'rishimiz mumkin, litsenziyalarda bir nechta fayl ko'chirilgan. Endi ishlash kerak. Yana qaytadan run knopkasini bosamiz. Ishga tushish jarayonini ko'ramiz. Mana ko'rishimiz mumkin, accepted deyapti. Boyagi xatolik chiqqanlar endi o'tib u xatodan o'tdi уже. License for package Android SDK accepted debt. Birinchi dasturimiz ishga tushdi. Ko'rishimiz mumkin. Birinchi Flutter dasturimiz va nihoyat ishga tushdi. Bu yerda demo app, Flutter demo homepage.
Bir de oddiy button qo'yilgan, bosganda mana bu sonni ko'paytiradi. Keyingi darslarimizda nasib qilsa kod yozishni boshlaymiz. Bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi. Sizda boshqacha xatoliklar kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Qanday kimda qanday xatolik kelib chiqqan bo'lsa, kommentariyalarda o'sha xatolik haqida yozsalaringiz qo'ldan kelgancha yordam beraman. Rahmat.